60 yoshli bemorimiz bizga ishlab turgan birozgina ilyostoma mavjudligi va oxirgi paytlarda holsizlik, kamqonlik, soch to'kilishi, ichning juda ham suyuq kelishi, umumiy tana massasining tez yo'qotishlariga shikoyat qilib keldilar. Anamnezda tekshiruvlardan keyin ma'lum bo'ldiki, bemor shu vaqtga qadar 7 marta qorin bo'shlig'ida operatsiya o'tkazganlar, oxirgi 3tasi esa so'nggi 2 oyga to'g'ri kelmoqda. Shu sababli bemorda umumiy tana massasining keskin kamayib ketishiga 60 kilodan 45 kiloga ozib ketganlar. Reanimatsion sharoitda qon preparatlar qabul qilgan bemor ahvollari biroz yaxshilangach, ilyostomaning bemorning hayotiga keskin ta'siri va boshqa sabablarni inobatga olgan hollarda rekonstruksiya operatsiya tavsiya qilindi. Operatsiya paytida ingichka-ichakdan 1,5 metr qolganligi aniqlangan. Ingichka-ichak va yog'onchaklarning butunligi o'tkazuvchanlik o'zaro tiklangan. Bir hafta kuzatuvlardan so'ng bemor ahvoli yaxshilangach, bemor uyga javob berildi. Hozirgi vaqtda bemorning ahvollari juda ham yaxshi, qorinda og'riqlar yo'q, ich kelishlar nisbatan kamaygan va quyuqlashgan. Bemor o'zini ancha yaxshi his qilmoqda. Men oldindan qaraganda ancha yaxshiman. O'zim turib yuribman, ovqatlarni o'zim yeyapman. Ikkinchi kuni turg'izdi doktorlar meni, xayriyat. Biz sekin yurib ketdik.